Aspekt 24 kanalida bugun yana qamoqxonalar mavzusi. Bu galgi sonimizda dunyodagi eng qattiq qo'l va qattiq qo'riqlanadigan qamoqxonalar haqida gaplashamiz. Arthur Road. Mumbai markaziy qamoqxonasi Arthur Roadda joylashgan. Bu shahardagi eng katta va eski turma. Uni 1920-yillarda qurishgan. Unda Mumbai Bombay edi. O'shandan beri shahar shunchalik o'sib ketdiki, turma uy-joy kvartallari orasida qolib ketdi. Hozir turma yonidan monorelsli yo'l o'tadi. Poyezd yo'lovchilari naq mahbuslarning kameralarini ko'ra oladi. Turmaning asosiy muammosi doimiy liq to'lalik. Turma 800 kishiga mo'ljallangan, ammo hozir unda 2600 ta mahbus bor. Mahbuslar polda yotishadi. Tik turish uchun zo'rg'a joy yetadi. Bir kishilik kamera bu yerda taqdir tuhfasi. Saqlash sharoitlari shunchaki dahshat. Odam ko'pligidan kasallar yashin tezligida tarqaydi. O'tgan yili 100 dan oshiq mahbus birdaniga COVID bo'lgani bejiz emas. Bundan tashqari, turma mahbuslarga vahshiylarcha muomala qilinishi bilan mashhur. Turma haqida ma'lumotlar uncha ko'p emas. Bu yerda asosan o'ta og'ir jinoyat qilganlar o'tiradi. Bu yerdan hech qachon hech kim qocha olmagan. Fuchu G'arb davlatlari jismoniy to'siqlar, material konstruksiyalar va maksimal izolyatsiyaga urg'u bersa, Osiyoda mahbusni qadimgi odatlar va jahannam rejimi bilan qayta tarbiyalashadi. Tokio yaqinidagi Fuchu turmasida har qalay shunday. U sayyoradagi eng qahrli va muhofazalangan turmalardan biridir. Bu yerda mahbuslarni urushmaydi, shunchaki ruhan sindirishadi. Fuchuda o'ta berahim, hattoki aqlga sig'mas qoidalar bor. Masalan, mahbuslarga qarindoshlar bilan uchrashuv paytida ham kam gapirish tavsiya qilinadi. Nazoratchining ko'ziga qarash mumkin emas. Ovqat paytida qo'shnilar bilan umuman gaplashish tugul, alanglash mumkin emas. Agar jazo olishni istamasang, qanday yurishdan to gigiyena muolajalariga qadar reglamentga asosan. Agar mahbus shunchaki yuvinish o'rniga sochlarini xollasa, uni kartser kutadi. Kuzatuvchiga janob boshliq demasdan murojaat qilsa, kartser. Biror narsada adashdimi? Kartser. Kartserda jinoyatchilarni soatlab tizzada o'tkazib qo'yiladi. Bularning barchasi mahbusda mutlaqo qaytadan qonunni buzish istagini yo'q qilish uchun. Shunday metodlar, kuchli himoya tizimi sabab bu turmadan hali hech kim qochib keta olmagan. ADX Florence. Bu nomdagi turma haqida hech qachon eshitmagandirsiz. Aynan u tog' Alkatrasi deb ataladi. Turma tog'da joylashgan va dunyodagi eng qattiq qo'riqlanadigan qamoqdir. Undan qochish ilojsiz. Hanuzgacha buni hech kim uddala olmagan. Florence 490 ta mahbusga mo'ljallangan bo'lsa-da, hozirgi paytda unda 340 ta mahbus saqlanmoqda. 20 gektarlik hududga ega turma uchun ko'p mahbus emas. Buning ustiga turmada dunyodagi eng ashaddiy jinoyatchilar saqlanadi. Uni qurishda hukumat qo'riqchilarga hujum qilish va qochish variantlarini mutlaqo yo'qqa chiqarishga e'tibor qaratgan va buni uddalashgan. Turmada 6 ta xavfsizlik darajasi bor. Oliy darajadan kamroq taqiqlar darajasigacha. Oliy daraja xavfsizlik kameralarida jinoyatchilar 24 soat saqlanadi. Ular turmaning qayerda o'tirganini, quyosh qayerdan chiqishini ham bilishmaydi. Tuynukdan faqat osmon ko'rinadi. Bir kishilik kameraning ichida og'ir temir eshik va kamera o'rtasida qo'shimcha panjara bor. Shuning uchun qo'riqchilar kutilmagan hujumdan qo'rqmasdan kameraga kira oladi. Hamma narsa betondan, hatto kravat, stol, stul ham. Dush suv toshmasligi uchun taymerda ishlaydi. Tashqi olam bilan aloqa taqiqlangan. Cinchen qo'shni Xitoyda joylashgan turma. U nafaqat osmonosti imperiyasi, balki butun jahondagi eng qattiq qo'riqlanadigan turmalardan. Pekindan uncha uzoq bo'lmagan hududda joylashgan Cinchen Xitoydagi o'z yo'nalishida eng xavfsiz tashkilot hisoblanadi. Turmada asosan siyosiy mahbuslar saqlanadi. Shuningdek, poraxo'rlar ham. Ularning darajasi har xil. Mayda amaldordan to davlat yuqori apparati amaldorlarigacha. Bu yerda mahbusning ismi yo'q. Unga ikkita xonalik raqam beriladi. Ochlik, qahrli rejim, majburiy mehnat va birtalay cheklovlar bu mahbuslar duch keladigan ayrim narsalar. Qochish umuman ilojsiz. Cinchen dunyodagi eng baland kuzatuv minoralariga ega.
5000 dan ortiq politsiyachilar mahbuslarni kuzatadi. Port Lish turmasi. Port Lish Irlandiyadagi noodatiy shahar. Uning aholisi atigi 20 ming kishi. Shunga qaramay, shahar dunyodagi eng ishonchli va qattiq qo'rqlanadigan turmasi bilan dunyoga mashhur bo'lgan. U sayyoradagi hali ham ishlayotgan eng qadimgi turmalardan. Uni 1830-yillarda qurishgan. Bugun davlat xavfsizligiga tahdid ta'yiblangan har qanday odamni shu yerga yuborishadi. Turmani Irlandiya armiyasi askarlari doimiy va sutkasiga 24 soat qo'riqlaydi. Vintovka va zenit bilan qurollangan butun bir vzvod turma kompleksini o'rab turadi. Atrofda kuzatuv kameralari, harakat datchiklari va baland devorlar. Turma 399-ta mahbusga mo'ljallangan, ammo hozir faqat 120 ta mahbus saqlanadi. Alcatraz. Alcatraz dunyodagi eng mashhur turma. Hozir u ishlamaydi, ammo o'z paytida u eng qattiq muhofaza qilinadigan turma bo'lgan. Shuning uchun ham u haqida kriminalga mutlaqo aloqasi bo'lmagan odamlar ham gapirishgan. O'z paytida Alcatrazda dunyodagi eng xavfli jinoyatchilarni saqlashgan. Ular orasida afsonaviy Al Capone, gangster Pulemyot Kelly va mashhur kriminal avtoritet Bumpy Johnson ham bo'lgan. Turmadan qochish deyarli imkonsiz edi. U San-Fransiskodan bir necha kilometr uzoqlikdagi orolda joylashgan. Kameradan chiqishning o'zi aqlga sig'mas edi. Muzdek kuchli oqim bo'ylab turma kiyimida suzishni aytmasa ham bo'ladi. Har joyda po'lat panjaralar va harakat datchiklari o'rnatilgandi. Barcha xizmat tunnellari sementlab tashlangandi. Turma atrofida soqchilar minoralari qad ko'targandi. Turma korpusi perimetri bo'ylab qurol-yarog' galereyasi joylashgandi. 30 yil davomida 1983-yilda yopilgunga qadar atigi 3 ta mahbus Alcatrazdan qocha olgan. Frank Morris, Clarence va John Englinlar 1982-yil iyunida qochishga muvaffaq bo'lishgan. Ularni hanuzgacha topa olishmagani bois ko'pchilik qochish o'xshamagan va qochoqlarni kuchli oqim oqizib ketgan deb hisoblaydi. Qora delfin. Turma Rossiyadagi eng mashhur turmalardan biri va mamlakatdagi eng qattiq qo'riqlanadigan qochish imkonsiz bo'lgan qamoqxona. Bu bejiz emas, chunki unda mamlakatdagi eng qattol jinoyatchilar umrbod saqlanadi. Hozir turmada 860 ta atrofida mahbus bor. Xodimlar soni esa undan ham ko'p, 900 ga yaqin. Koloniyada mahbuslar o'rtasida hech qanday muloqotga yo'l qo'yilmaydi. Kameralarda 2-4tadan odam o'tiradi. Ammo yakka o'zi o'tiradigan o'ta xavfli jinoyatchilar ham bor. Mahbuslar qattiq rejimga amal qiladi va tinimsiz video kuzatuv ostida bo'ladi. Kameradan chiqishda qo'riqchilar bilan birga mahbusni kinolog va it kuzatadi. Har 15 daqiqada navbatchi aylanadi. Kamera qafas ichidagi qafas shaklida. Mahbuslar eshik va oynadan qalin po'lat panjaralar bilan ajratilgan. Umrbod qamoqqa hukm qilinganlardan hech biri bu yerdan qocha olmagani bejiz emas. Nima deb o'ylaysiz? Eng qattiq qo'riqlanadigan turmadan kimdir qochib chiqa olarmikan? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring.